Mana do'stlar, spidometrda ishlamaydigan qildim. Bitta ham radarga tushmayman endi. Radar nechi bilan ketayotganini bilmaydi endi. Okani kulishlariga o'ldim lekin borib. Motorni olib tashlang, elektromobil bo'ladi. Orqadan o'zlari itararlar keyin. Gaz bilan tormozni birga bossangiz mashina skrinshot bo'ladi. Tabloda chiqib keladimi keyin u rasmlari? Rulni olib tashlang, avtopilot bo'ladi. Orqaga bemalol yotib olib ketsalar bo'ladi keyin. Gayini oldiga borganda ko'zingizni yumib oling, gayi ko'rmaydi sizni. Aka, rulni ham burilmaydigan qiling. Qatga ketayotganingizni bilmaydi hech kim.